Va bu uchrashuv o'zaro bo'lganda bahs qanday bo'lishini o'z uyida o'tgan uchrashuvda Olmaliq jamoasiga imkoniyatni boy berdi va u ushbu jamoa ham bu mavsumdagi ilk mag'lubiyatini qabul qilib oldi. Bundan oldingi turda Olmaliqda xuddi shunday kayfiyat hukmron bo'lgan edi. Demak, mag'lubiyatga uchramagan jamoalar bu Bunyodkor, Neftchi, Navbahor jamoalari qolmoqda. 28 Diyor Xolmatov bu safar asosiy tarkibda chap qanotda tashlandi. Mana shu nuqtada Paxtakorda muammolar bor edi. O'nga esa 8-chi raqamda Aziz Turg'unboyev harakat qiladi. Markaziy tayanch nuqtada oldinma ketin ikkita bolchi bor. Yovan Jokic 23-chi raqamda, oldinroqda esa Jamshid Boltaboyev. Qanot Agishev uchtagini chaldi va o'yin boshlandi. Ikkala jamoaga ham omad tilaymiz. Navbahor futbolchilari o'yinni boshlab berishdi va dastlabki hujum to'p markazdan markaz tomon, ya'ni darvoza o'ng tomonda o'ynayapti. Sardor Rashidov hamda Dostonbek Hamdamovlar zaxirada qoldirilgan. Ular o'tgan uchrashuvlarni asosiy tarkibda boshlashgandi. Yaxshi vaziyat. Paxtakorda imkoniyat, zarba va gol! 1-0 uchrashuvning daqiqasi, 2-chi daqiqa. Farrux Sayfiyev darvoza. Qiziq holat. Paxtakor hujumkorlik bilan boshladi. Bu yerda Alijonovning xizmatlarini ham alohida aytib o'tishimiz kerak. O'ng qanotdan mana yorib kirdi raqib o'yinchisidan. To'pni olib qo'yishga Oston O'runov ekan, xatoga yo'l qo'ygan o'yinchi. Va uzatma ham ajoyib tarzda yetkazib berildi Sayfiyevga. Hisob ochilmoqda. Birinchi hujum gol bilan tugallanyapti. Bu juda ham katta intrigani ehtimolini keltirib chiqaradi. Navbahor qarab turmasligi aniq va xuddi shu jarayonda ular qanday ishtirok etishadi, ya'ni qanday bajarishligini ko'rdik va juda ham esda qolarli va yillar davomida esga olinishga sizni bizni majbur qiladigan mavsum bo'ldi. Bugungisi undan ham yaxshiroq bo'lishi mumkin hozir. Oy-oy! Navbahor 5-chi raqamdagi Milosh Milovich. Markaziy himoyachi hozir lekin ketishda davom etmoqda. Zarba uchun imkoniyat tug'iladimi? O'yindan tashqari holat yo'q. Diyor! Noaniq zarba. Va qolaversa ofsayd ham bor ekan. Qattiqli bo'lgandi, lekin ofsayd bor yoki yo'qligini mana bu takror bizga namoyish etib beradi. Ha. Xolmatov oldinga chiqib ketgandi bu vaziyatda. Qo'pa bo'lmoqda. Sanjar biroz hazillashgandek ko'rinyapti, lekin ulgurdi. Jiddiyroq bo'lish kerak. Oston O'runov to'pni egallab oldi. Qarshisida esa Doston. Bu safar ham aldamchi harakatlar o'tishga imkon bermayapti. O'tdi. To'pni o'tkaza olganligi katta ish. Penalti mi? Penalti. Penalti belgilayapti Agishev. Navbahor uchun ajoyib imkoniyat. Qaysi bo'ladi? Xo'sh ko'raylikchi. Oston O'runov o'tdi. Ya'ni to'pni yetkazib berdi. Chap oyoq yo'q, ko'rish qiyinroq. Bilmadim endi bu yerda Muhammad Qodir. Anchagina uzoq vaqt olyapti mana shu holatning ko'rib chiqilishi. O'zi ko'rsa yaxshiroq bo'lardi. Bilmadim, hakamlar aynan mana shu masalada. Yo'q, penalti borligi. Borib ko'rmadi. Demak, Navbahorda imkoniyat, penalti borligi aniq bo'lgan va bu orada Sayfiyevga sariq kartochka ham ko'rsatilyapti. E'tiroz ko'payib ketdi deb hisobladi shekilli hakam Temirxo'ja Abduxoliqov. Sanjar Quvvatov kelgan. Abduxoliqov bu mavsumda hali gol urgani yo'q, birinchisi bo'lishi mumkin. Zarba va gol darvozasiga. Hisob tenglashdi 1-1. Temirxo'ja Abduxoliqov uchrashuvning 23-chi daqiqasida penaltidan aniq to'pni darvozaga yo'llab hisobni tenglashtiryapti. Barchasi boshdan boshlanadi. Muhammad Qodir, Amiraliyev hamda Temirxo'ja o'rtasidagi to'qnashuv gol bilan yakunlandi. Oxirida qaratmoqda qarama-qarshi tomonga Alijonovga. Hoji Akbar ham to'pni to'xtata oldi. Jarima maydoni ichiga to'ppa-to'ri to'pni yo'naltirdi. O'x, sal bo'lmasa hozir O'tkir Yusupov. O'tkir Yusupov. Yo'q, men qarab turgandim degan gapni aytish ham mumkin. Baribir hozir Iskandarov aqlli tarzda o'ynaganda to'pni o'tkazib yubordi. Navbahorning hujumi yuqoridan uzatma zarba va hisob
2 over ko'rinishiga kelmoqda, ammo hakam yo'q deyapti. Temirxo'ja bosh bilan ajoyib golni raqib darvozasiga. O'yinda tashqari holat yo'q bu yerda. Qanot hakamiga e'tibor qilamiz. Ah, ko'rinmay qoldi afsuski. Bahtiyor safida Tursunov hamda Hamrobekovlar ogohlantirgandi. Mana o'sha vaziyat turtib yuborgan ekan. Xo'p, mayli. Turtgan ekan deb hisoblaymiz. Boshqa o'z Temirxo'ja urdimi bosh? Bo'ldi. Bejizga u qadar faol emasligining sababi aniq, chunki Az Turg'unboyev ko'proq oldingi chiziqda to'pni kutyapti. Qanotda u qadar faol emas sababli. Zo'r va hozir Navoxonning hujumi. Zarba! Skandarov! Zo'r o'ynaganda hujum chiroyli tashkil etdi. Sayfiyev markazga Sobirxo'jayev bilan o'ynayapti. Yana Farruxning o'zi ochilmoqda, unga yetkazib beriladi. Yana uzatma. Ha, bu safar esa unchalik chiqmadi, ammo to'pni Bahor futbolchilarida. Temirxo'ja yiqilayotgan bo'lsa-da, zarba yo'llashga yetib turdi. Yana bir marotaba. Ha, boyagi vaziyatni ko'rish uchun imkoniyat. Muhammad Qodir Amuraliyev xohladi. Palapartishlik Paxtakor futbolchisi o'tib ketishi mumkin. İkinci urunish va egallandi. Zarba uchun imkoniyat bormi? Bor, zarba yo'llandi. Rikoshet va burchak to'pi. Hozir himoyachilar ketma-ket palapartishlikni yuzaga keltirdi. Navbahorda bundan esa Sobirxo'jayev foydalanadi bu holatda. Bo'ydor himoyachi albatta foydalanish kerak. Uzatma Sayfiyevdan biroz boshqacharoq lekin golga olib kelmoqda mana shu pas. Cheran birinchi golini urdi mavsumdagi Dragan Cheran. Mana nima uchun Shatskiyga qo'shilmagan edim? Shatskiy umuman daho rolini ijro etib bergan ekan. Bizdan murabbiy chiqmas yana. Hujum. Cheran deymi yoki Cheran deymi? Cheran o'z gollari seriyasini ochishga muvaffaq bo'ldi. Qoyil. Yana bir marotaba tan beramiz. Ajoyib hujumchi. Takroran ko'ramiz. Qiyin kiyim bo'ladi. O'tgan yili mavsum oxiriga yaqinroq kelgan paytda Temirxo'ja unga raqiblik qilgan edi. Bugun Temirxo'ja urgan edi, u ham tenglashtirib qo'ya qoldi. Va ikkalasi ham mavsumdagi birinchi gollarini urishmoqda. Paxtakor oldinga chiqib oldi. Navbahor futbolchisiga e'tiroz bildirishyapti mana bu qarordan. Endi Paxtakor futbolchilari ham xohlagancha o'yinni cho'zishlari mumkin. Shunga qara. Oh, nazot yapti. Muxlislar yaxshi emas bu. Bu muxlislarsiz o'tadigan uchrashuvlarga asos bo'lishi mumkin. Navbahor fan klubi. Nazmiddinovga hozir Temurxo'ja Abduxoliqov e'tiroz bildiryapti, balkim o'sha muxlislarning. Uchrashuv komissari Bekzod Oripov bilan masalani muhokama qilmoqda. Bu albatta uchrashuv qaytnomasidan o'rin oladigan jihat. Navbahor futbol muxlislari o'zlari jabr qilishyapti. Jamoani jarimaga tortishi ham mumkin. Yo'q, endi Sayfiyev chap qanot o'zini taklif etganda mana Banashak paydo bo'ldi u. Birinchi bo'limda ham. Oh, mana bu kerak emas edi Davron. O'z uslubida Davron Qosimov. Boya bir eslamoqchi edim, kelib qo'y eslamay qo'ya qolay dedim, lekin baribir oldi. Davronni o'sha qilgan ishidan pushaymonligini darrov izhor eta oladi, tushunadi, aytishi mumkin. Chaldi. Davron ketdi. Hozir sariq kartochkani bekor qiladi va o'rniga qizil kartochkani ko'rsatadi Hoshimovga. Keraksiz joyda ishlatilgan faul.
Navbahorni qiyin ahvolga solib qo'ymoqda. Asadbek Sobirjonov. Asaddan uzatma bor, xavfli vaziyat bo'lishi mumkin va hozir gol bo'l. Final so'rayapti, raqib futbolchi qo'li bilan o'ynadi deb, lekin o'zi 6 daqiqa vaqt qo'shib berdi, ko'rdik. Ikkinchi bo'limda to'xtatishlar soni anchagina ko'p bo'ldi. Mana bu holatda esa to'p qo'lga tekkan har ikki jamoa futbolchisiga voqealarga juda boy uchrashuv bo'lyapti. Qizil kartochka, penalti, gollar. Moqta. Penalti. Bejizga chuqur nafas olmadi. Mana yana bir bor ko'rishimiz mumkin o'sha holat. Qo'li cho'zilgan holatda kelib tekkan va penalti belgilanmoqda. Paxtakor darvozasi tomon. Qahramonlarcha qo'lga kiritilgan bir ochko egasi sifatida mag'lubiyat seriyasini davom ettiradi. Jokichdan zarba va qani gol. Vay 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 vay. Sanjar Quvvatov o'yin qahramoni. Saifiyev penaltini qaytardi Eldor. Suyunib qarab qoldi. Qabildi. Barchasi qoida doirasida. Hech qanday qoida buzarlik yo'q. Ajoyib tarzda qo'riqladi himoyani. O'zi Quvvatovga u qadar ko'p ish topilmadi uchrashuv davomida, lekin eng kerakli paytda qahramonga aylanyapti. Butun boya aytib o'tdingiz-ku siz. Butun o'yin davomida Sanjarga ish topilmagandi. U vahimali darajada. Qisqasi, Paxtakor hamda Navbahor jamoalari o'rtasidagi uchrashuv yakuniga yetdi.